Dildagi mehringiz bo'lmasin ado, aziz boshingizni asrasin Xudo, qalbingiz doimo quvonchga to'lsin, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli kuzatuvchilar. Siz azizlar bilan doimgidek loyihamiz orqali g'oyibona bo'lsa-da diydorlashib turganimizdan behad mamnunmiz. Bugun tavallud ayyomlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni shukrona kunlari bilan samimiy muborakbod etgan holda navbatdagi tabriknomani bugungi kun qahramonlaridan biri bo'lgan ajoyib inson Maftunaxonga yo'llab qo'yamiz. Ayni fursatlarda biz ularni yaqin insonlar nomlaridan tabriklab, birgalikda xursand qilamiz. Qani ketdik. Allo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Maftunaxon bilan bog'landikmi? Ha, Maftunaxon, salomatmisiz, omonmisiz? Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yaxshi, rahmat. Yo'q. Bugun Allohimga suyukli banda, payg'ambarimizga ummat bo'lgan nurafshon fayzli kunning egasi ekansiz. Shu munosabat bilan ayni fursatlarda biz sizni go'zal dil izhorlari loyihasidan bezovta qilayapmiz. Loyiha boshlovchisi Marjona Fayzullayeva siz bilan g'oyibona suhbatlashmoqda. Nima? Maftunaxon, bugungi chiroyli sana, tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim yaqinlar, qadrdonlar, oilangiz baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Rahmat, rahmat, aytganingiz kelsin. Rahmat. Bilasizmi, Maftunaxon, sizni bugungi quvonchli kuningizda kutilmagan noodatiy tarzda tabriklab, yuzingizga tabassum, qalbingizga quvonch ulashib, ko'ngil uyingizni obod aylash maqsadida yaqin insonlaringiz nomlaridan bizning loyihamizga sizga atalgan samimiy tilaklar va go'zal dil izhorlari yetib kelgan ekan. Mana shunday syurpriz sovg'ani kimdan kutasiz? Taxminingiz bormi? Taxminim yaqinlarim, singlim bo'lsa kerak. Albatta, barchamiz bunday quvonchli kunlarda go'zal dil izhorlarini, samimiy tilaklarni o'z yaqinlarimizdan, qadrdonlarimizdan kutamiz. Siz adashmadingiz, aynidan bittada topdingiz. Bugun biz sizni mehribonlaringiz, onajoningiz Orom opa va singlingiz Madinaxon nomlaridan samimiy tabriklaymiz, xursand qilamiz. Rahmat, rahmat. Va ushbu samimiy tilaklarga farzandlaringiz Muxlisa, Shabnam va Ozodbek hamda jiyaningiz Sabinaxon ham hamrohlik qilmoqdalar. Rahmat. Maftunaxon, ayni dam ijozat bersangiz, biz uchun birozgina qimmatli vaqtingizni ajratsangiz, mehribonlaringizni siz uchun yozib yo'llagan go'zal dil izhorlarini sizga o'qib eshittirsak, tinglashga tayyormisiz? Ha, tayyorman. Assalomu alaykum, qadrdonim, rayhon bo'yligim, jon jigarim, opajonim. Bugun qarshi olgan yana bir yoshingiz muborak bo'lsin. Baxtimizga sog' u salomat bo'ling. Siz mening eng yaqin insonim, suyanganim, ishonganim, hayot yo'llarimda yelkadoshim, dardlarimga malhamim, suhbatlar aziz, nur yuzli mehribonimsiz. Sizdek qalbi pok opam borligidan faxrlanaman, g'ururlanaman, Allohimga behisob shukronalar aytaman. Boringizga shukr. Ilohim umr yo'ldoshingiz bilan qo'sha qarib, Allohim bergan ne'matlaringiz, farzandlaringizni huzuru rohatlarini ko'rib, piru badavlat, qirolicha onajon bo'lib yuring. O'zingizni ehtiyot qiling. Hech qachon g'am ko'rmang, dard ko'rmang, betob bo'lmang opajon. Hayot yo'llaringizda doimo omadlar, muvaffaqiyatlar sizga hamisha hamroh bo'lsin. Opajonim, sizni juda-juda yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga hamisha sog' bo'ling. Har qanday kunda birga bo'laylik. Oramizdagi jigarchilik rishtalari, mehr oqibatimiz. bardavom bo'lsin va bu chiroyli rishtalarga aslo ko'zlar tegmasin. Sizni yaxshi ko'rishimizni so'zlar ila ta'rif etib bo'lmaydi. Sizga bo'lgan mehrimiz, muhabbatimiz doimo qalbimizda. Biz sizni juda juda yaxshi ko'ramiz. Sizni doimo e'zozlab, hurmat qilib qadrlovchi mehribon singlingiz Madinaxon deya o'zining chiroyli dil izhorlarini sizga yetkazib qo'yishimizni so'ragan ekanlar. Biz esa siz uchun atalgan go'zal dil izhorlarini sizga o'qib eshittirdik. Rahmat, rahmat. Bilasizmi, Maftunaxon, ushbu chiroyli syurpriz tabriknomada mehribonlaringizni siz uchun yozib yo'llagan bugungi quvonchli kuningiz uchun atalgan ajoyib she'riy sovg'asi ham bor ekan. Maylimi, hozir shuni ham sizga o'qib eshittirsak? Mayli, mayli, opajon, mayli. Qalbingiz hayotbaxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom omad, baxt. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Dunyoda g'am ko'rmang hech vaqt, hech qachon. Oshufta qalbingiz tuymasin armon. Bor bo'ling, opajon, bo'ling sog' omon. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Shodlik quvonchlarga bo'ling hamxona, baxt sizga bir umr bo'lsin koshona, umringiz har kuni bo'lsin shodiyona. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Tabassum bezasin yuzlaringizni, lolalar chirmasin izlaringizni, kulgu tark etmasin ko'zlaringizni. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin deya ushbu she'riy sovg'ani hamda go'zal dil izhorlarini sizga cheksiz hurmat va mehr muhabbat ila jon jigaringiz singlingiz Madinaxon, mehribonim, onamdayin qadrligim, opajonim uchun deya loyihamizga yozib yo'llagan ekanlar. Biz esa siz uchun atalgan syurpriz tabriknomani sizga o'qib eshittirdik, Maftunaxon. Rahmat, opajon. Bilasizmi, Maftunaxon, siz bilan bo'lib o'tayotgan ushbu suhbatimiz loyihamiz tomonidan yozib olinmoqda. Shu boisdan ayni dam sizga ham imkoniyat beramiz. Marhamat, sizning ham yaqinlaringiz uchun atalgan go'zal dil izhorlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, biroz fursatlardan so'ng yaqinlaringiz sizning ovozlaringizni tinglab xursand bo'lishadi. Marhamat, biz sizni eshitamiz. Rahmat, avvalambor. Sizlarga ham rahmat. Ishlaringizga omad. Nima deyman, borlariga shukur, sog' salomat yursinlar. Nima deydi, kutilmagan tabriknoma bo'ldi. Sog' salomat yursin. Nima deydi, singlim ham oilasi bilan baxtli taxtli bo'lib kelayotgan bo'lsa, sog' salomat yursin. Umrlari uzoq bo'lsin. Ayamda ham bosh toshdan bo'lsin. Nima deydi, nimaki niyatlar qilgan bo'lsa, niyatlarga erishib yursin doim. Rahmat, Maftunaxon, samimiy tilaklaringiz o'zingizga hamroh bo'lsin. Siz ham sizni yaxshi ko'rib qadrlovchi mehribonlaringizni vaqtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Muhimi, eng asosiysi sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Sizlarni yaxshi ko'rib, doim duo qilib turguvchi mehriboningiz, topilmas boyligingiz, onajoningiz Orom opa ham sizlarni baxtingizga sog' bo'lsinlar. Ilohim har doim yaxshi kunlaringizda, davralaringiz to'rda duoda bo'lib tursinlar. Haj ziyoratlariga borib, hojona bo'lib yursinlar. Aytganlaringizga shunday bo'lsinlar. Otasi katta qildilar. Ilohim umrlari uzoq bo'lib yursin. Yuzlari yorug' bo'lib yursin doim. Ilohim, siz dunyodagi eng baxtli ayollardan biri ekansiz, boisiki sizni shunaqangi yaxshi ko'rib, hurmat qilib, qadrlab, mana shunday syurpriz sovg'alar bilan siylaydigan mehribonlaringiz, yaqinlaringiz, duogo'yingiz, onajoningiz, Madinaxondek mehribon singlingiz bor ekan, ilohim mana shu o'rtangizdagi mehr oqibatingizga, chiroyli rishtalaringizga ko'zlar tegmasin va bu go'zal rishtalar umrboqiy bo'lsin. Yana bir bor bugungi shukronalik ayyomingiz bilan sizni loyihamiz tomonidan samimiy muborakbod etamiz. Yaqin fursatlar ichida siz bilan mazmunli suhbat davomida go'zal dil izhorlar loyihasi boshlovchisi Marjona Fayzullayeva bo'ldi. Bugungidek quvonchli a'lo kayfiyat sizga doimo hamroh bo'lsin. Tug'ilgan kun ayyomlaringizni yaxshi o'tkazib oling. Xudo xohlasa 100 yoshlar bilan yuzlashib yuring. Siz 100 yoshlarga kirganingizda ham go'zal dil izhorlar loyihasi orqali xuddi shu bugungidek, shu ondagidek sizni bezovta qilib, sizni chiroyli tarzda tabriklab, xursand qilib yurish bizlarga-da nasib etsin. Rahmat, rahmat, opajon. Sizlarni ishlaringga omad. Doim mana shunday yaxshi tilaklar bilan hammani ko'nglini olib yuringlar, ilohim. Yana bir bor onam bilan singlimga rahmatlar aytaman. Kutilmagan tabriknomalar bo'ldi. Sog' salomat yursin hammalari, boshlari toshdan bo'lsin. Ilohim, nima deydi, g'am tashvish ko'rmasinlar. Kulib, yayrab o'ynab yursinlar. Meni ayniqsa meni boshimga sog' salomat bo'lsinlar. Rahmat sizlarga. Rahmat, tashakkur samimiy tilaklar uchun. Siz ham sizni yaxshi ko'ruvchi yaqinlar baxtiga har doimo sog' salomat bo'ling. Yana bir bor bugungi shukronalik ayyomlar muborak bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, rahmat. Mayli, sog' bo'linglar. Rahmat, salomat bo'ling. Ushbu dil tortar tarona ham siz Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qalbingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmang sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hey, tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to